Qizilqum kengliklarida qad ko'targan Qorolbozor tumani sahrodagi mo'jiza deya ta'riflanadigan Buxoro neftni qayta ishlash zavodi bilan mamlakat iqtisodiyotida muhim o'rin tutadi. Albatta, iqtisodiy jarayonlar xalq turmushi farovonligiga, viloyatning iqtisodiy salohiyati oshishiga ham xizmat qiladi. So'nggi 2 yil ichida tomonidan tadbirkorlikni rivojlantirish borasida amalga oshirilgan islohotlar samarasida Qorolbozorda ham yangi korxonalar soni yanada ortdi. 2018-yil mart oyidan tumanda zamonaviy yuk mototsikllari ishlab chiqarish zavodining ishga tushirilishi hududdagi 70 kishining ish bilan ta'minlanishiga xizmat qildi. 7000 donagacha ishlab chiqarish quvvatiga egamiz. 20 nafar kollej bitiruvchi, 10 nafar xotin-qizlarni ishga olganmiz. 800 million so'm kredit olib, ishlab chiqarishimizni boshladik. Yaqinda xudo xolasa yana qo'shimcha 500 ming dollarga yangi texnologiyalar olib kelish bo'yicha shartnomalar imzolayapmiz. Biz ishlab chiqarayotgan mahsulotimiz asosan 70% mahalliy o'zimiz bozorda keladigan metallardan olyapmiz. Qolgan 30% Xitoy davlatidan kelyapti. 12 yil davomida foydalanilmagan obyekt sifatida bo'sh yotgan binoda bugun qarangki, mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan yuk mototsikllari ishlab chiqarilmoqda. 1 tonnagacha yuk ko'tarishga mo'ljallangan mototsikllar fermer va dehqon xo'jaliklari uchun juda qulayligi ko'rinib turibdi. Yaqingacha xorijdan valyuta hisobiga olib kelinadigan yuk mototsikllari endi o'zimizda ishlab chiqarilib, mahalliy bozorga sotilmoqda. Muhimi, tadbirkorning tashabbusi ortidan hududdagi xotin-qizlar, yoshlar bandligi ta'minlanyapti. Hududlar ko'rinishi, aholining turmush tarzi ni farovon etish borasida olib borilayotgan ezgu ishlar o'z mevasini beryapti. Obod qishloq davlat dasturi tumandagi Jarqoq va Bo'zachi qishloqlariga tatbiq qilinib, bu yerda ulkan bunyodkorliklarni boshlab yubordi. Jumladan Jarqoq mahalla fuqarolar yig'inda tuzilgan ishchi guruhi tomonidan qishloqdagi 4 ta ko'chaga qurilish brigadalari jalb qilinib, qurilish, uy fasadlarini ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. 2018-yil 10-avgust holatiga ko'ra, qishloq yo'llarining 2000 metrga shag'al yotqizilib, 1200 metri joriy ta'mirlandi. Qishloqda elektr ta'minotini yaxshilash maqsadida 2 dona transformator yangidan qurildi. 5-10-9 km kabel o'rnatildi. 1 dona transformator, 3,5 km elektr uzatish tarmoqlari ta'minlandi. Ayni paytda hududdagi 4 ta ko'chaga 100 ta tungi chiroqlar o'rnatilishi rejalashtirilgan. Bir necha oy oldin Jarqoqqa kelgan inson bugun undagi o'zgarishlarni ko'rib, havasi kelishi turgan gap. Qishloq markazida infrastruktura obyektlari uchun 10 nafar tadbirkorga yer maydonlari ajratildi. Shuningdek, bozor, bolalar o'yingohi va mini futbol maydoni hammom qurilishi rejalashtirilgan. Ikkitasi ish boshlagan. Hududdagi ijtimoiy soha obyektlari, maktab, maktabgacha ta'lim muassasasi va qishloq vrachlik punktida kapital va joriy ta'mirlash ishlarining olib borilishi esa qishloq aholisini behad quvontirmoqda. Aytish joizki, tumanda so'nggi 2 yil ichida aholining kam ta'minlangan qatlamini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida uy-joylar to'liq ta'mirlab berildi. Yangi arzon uy-joylar ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga topshirildi. Davlatimiz tomonidan olib borilayotgan islohotlarni Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi orqali davom ettiradigan bo'lsak, tumanda mazkur dastur asosida hamkorlikda amalga oshirilgan ishlar ko'plab yoshlarning, xususan qizlarning oilaga, jamiyatga munosib inson qilib tarbiyalashda muhim o'rin tutmoqda. Ta'kidlash o'rinliki, millatlararo totuvlik jamiyat osoyishtaligining asosi tayanchidir. Turli millat vakillaridan iborat qorolbozorliklar ham jamiyatdagi islohotlarga o'z hissalarini qo'shib yashashga intilishadi. O'zbekiston farzandi ekanliklari bilan faxrlanishadi. Bizning Qorolbozor avdani o'ta ko'p ulti avdan bo'lib hisoblanadi. Ko'p ulti avdanlarning biri. Bu yerda qazaq, o'zbek, tajik, turkmen har turli ult vakillari tatu-tatti umr surib jatir. Qorolbozorda ham mustaqilligimizning 27 yillik bayramiga atab bir qator bino va inshootlar, uy-joylar, mehmonxonalar to'yga to'yona sifatida topshirilishi mo'ljallangan. Tumanning markazi deysizmi, qishloq hududlarimi, barchasi kundan-kun chiroy ochib boryapti. Bunday ezgu tadbirlar insonlar qalbidagi bunyodkorlik, ertangi farovon hayot uchun muhim poydevor bo'lmoqda va barchaning ko'nglida yurtga sadoqat, osoyishta kunlarga shukronalikni jo'sh urdiryapti.